seni. Ota-onang bormi bola? Nima qilib bu ahvolga tushib yuribsan? Mana bu shartnomaga qo'l. Bir marta imkon ber, iltimos. Bu yer. Model agentligi. Suyuq oyoqlar joyi emas. Lekin u rasmlar sendan boshqa hech kimda yo'q-ku. Sen meni nima aybdor qilyapsanmi? Ha? Pompaloq desam maylimi? Seni ko'rganda shunaqa degim kelaveradi. Bo'ri. Voy. Madisiz. Siz bilan gaplashgim kelmayapti. Mani tinch qo'ying. Men gaplashni xohlasam-chi? Quchog'ingizga kirib tushgan qizlar bor-ku, o'sha qiz. Quchog'ingizga kirib tushgan qiz, o'shan bilan gaplashing, men bilmas. Kechqurun gaplashaylik, hammasini tushuntirib beraman, Samira. Xolamayman. Uyinga boraman. Kechki payt ko'rishamiz. Meni kim deb o'ylayapsiz? Ey! Alo? Ey xudoyim. Agar uyimga kelsa-chi? Bo'pti bola, hozir qarayman. Xo'p dedi bola. Voy o'lmasa. Voy. Voy o'lmasa. Qayerga ketib qoldi bu bola? Voy. Samira, bo'ldi qilgin endi. U shunchaki rasm edi. Ko'rgan hamma narsanga ishonavermaysan, to'g'rimi? Shuni aytish uchun keldingizmi? Kel yarashaylik. Menga qara, jonim. Faqat seni yaxshi ko'raman. Boshqa unaqa tushunmovchilik bo'lmaydi. So'z beraman. Meni yarashadi deb o'ylayapsizmi? Haligacha o'zimga kela olmayapman. Bu ishlarni hazm qila olmayapman. Menga qara. Bo'ldi endi. O'zingni olib yurolmasang-chi. Bu nima deganingiz? Meni ahmoq deb o'ylayapsizmi? A? Ko'chadagi qizlarga qila shunaqa qilingiz, tushundingizmi? Meni boshqa bezovta qilmang. Menga qara. Hoy, kimsan o'zi? Ha? Oddiy bir model bo'lsang.
Menga qara. Ko'chadagi qizlardan nima farqing bor? Senga o'xshagan 100 ta qizlarni taxlab qo'yaman, tushundingmi? Nosan ishinga balo bormi, tannos? Menga qara. Ey sen. Ahmoq. Buva, kitob o'qib o'tiribsizmi? Ha. Buni qara. Ayol sabri haqida juda ham chiroyli she'r yozibdi. Haligi Ramziddin. Ha, buva. Ana bechora bola. Shu ahvolda qayerlarda yurgan ekan, qanday qochib ketdi, ha? Qo'yavering, buva. Men u ahmoqqa yordam berib o'tiribman yana. Lekinchi Saras sıkkını bol ekene. Közümge tanış diye görün diye. Hayırdadır görgen deme şu bolan. Buva. Neyi gülesen? Buva, yapmayam olasız ha? Ya, cinayetçiler arasında şeriyiniz var mı? Korkmasına ayıta verin. Buye, tövbe degin ha. Hazırlığa var bu sana. Bunu mu degeni bolan? Şuna kayım soğuk hazır kılasam ha. Hazırlığa var bu sana. Közümge sık görün degeniz gayet yapmam da. İyi kadar içim açık getirir şekilliydi bola. Yür, ondan köre ilk kelamız bir oturup çay içeylik bola. Yürüyün bu masa. Apşla olayım bu? Yok e, bayağımda küçüğüm bari bola. Gittik. Niye apşlaysa? Xohlaysan. Bu bizni uyimiz. Bor narroda o'yna. Bu mani uyim. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Bu uyni men sotib oldim. Qani bu yerdan yo'qol. Nima? Bu onamdan qolgan uy-ku. Bor ket. Opa! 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 Opa, eshikni oching, opa! Alo. Aziza, yaxshimisan? Aziz, nega jimsan, tinchlikmi? Senga nima bo'ldi? Hoy, pumpaloq, gapirsang-chi. Ye? Nega? Ha, uying-chi? Nima? Hozir qayerdasan? Uyingni manzilini ayt, men hoziroq yetib boraman. Aha. Xo'p, hozir. Tinchlikmi? Tinchlik. Sizga yordam kerak emasmi? Kerak emas.
Bint var mı? Var var. Spirtçi. Var uyan. Birey. Boley. Tezro boley. Mana. Rahmat. Xo'sh, nima bo'ldi? Uyda hech kim bo'lmaydi degandilaring-ku. Butun oila uyda ekan. Bechora qizaloq. O'ldirdingmi? Yo'q, yo'q. Otasini ko'rib qo'rqib ketdi. Lapashang. Menga qara. Bizan ishda azgina toshbag'ir bo'lish kerak. Bizan ish oson emas. Yetim qolsa, bitta bola qoladi. Shu bilan hayot o'zgarib qolarmidi? Senlarga aytishga osonda. Ish qilib olmagan bo'lsa. Olmagan, olmagan. Hayda Oybek, bo'l, bo'l, bo'l. Olmagan bo'lsa. Olmagan bo'lsa. Olmagan bo'lsa. Bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. A? O'zi umringda birinchi marta kuni bo'yi to'liq ishlading. Yana charchadim deysanmi? Sen bilmaysan-da. Kim meni bitta ish qiladi deb o'ylaydi? Ha nima? Shuncha biznesni Germaniyadan dadam boshqarmasa kerak? Dunyoni g'amiz yana yelkangda. Mazza qilib o'tiribsizlarmi bu qanday qilib? Yoqimli ishtaxi. Yaxshi o'tiribsizlarmi, o'tir. Boyvachcha. Seni faqat pulni katta-katta yutadi desam, ovqatda ham katta erkansan-da. Sizlar kimsizlar? Shahri kim bular? Aralashmang, ingichki. Hey. Xo'sh, gaplashib olamizmi? Erkakda bitta lafz bo'ladi deb eshitganman. Qochib yurganim yo'q. Hozo beraman. Faqat uyga boraylik. Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Biz ko'chada bo'lamiz. Bular sendan nima so'rashyapti? Pul so'rashyapti. Qanaqa pul? Bilishing shart emas. Ko'zingga qarab yurdi, biznesmen.
İşin bo'lmasin. O'zim bilaman nima qilayotganim. Tur ketdik. Hali Samira bilan ko'rishim kerak. Dilnoz yaxshimisan? Uzr, telefonimga javob bera olmayapman. Ovozsiz rejimda qolgan ekan. Ishlaydimi u? Tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Iflos odam ekansiz. Nima deyapsan? Og'zingga qarab gapir. Nima bo'ldi? O'zi tushuntiribroq gapir. Gapirsin-chi. Bu shunchali osonmi? Siz yigitlarga nima uchun urgan o'zi? Hammani ko'rsanlar. Menga qara. Bu rasmni qayerdan olding? Buni nima farqi bor? Ilohim, qizlarni voliga qop ket. Sen ham shunaqa o'yinchoq bo'l. Shoshma. Dilnoza. Dilnoz? O'zingga kel bo'ldi. Hozir menikiga ketamiz, xo'pmi? Yo'q. Ramzga telefon qildingmi? Uyga borganda telefon qilamiz. Ketdik. Qayerga ketdi ekan? Yo, uyga kirdimi?
Ha, rahmat, oyjon. Xavotir olmang. Shahriyorni o'zi eplasin deb bugun ishga ham chiqmadim. Nimaga qiynaladi? Kap-katta yigit bo'lsa. Ha, hali o'zi kelsa gaplashasiz. Ayo, oyi. Xo'p, xavotir olmang, hammasi yaxshi. Voy, ana o'zi ham keldi. Shahriyor, oyim. Shahriyor? Halo, oyi. Hozir birozdan keyin o'zi qo'ng'iroq qilar ekan. Mayli, oyijon, o'zingiz ehtiyot qiling. Mayli. Shahriyor? Jin ursin, qayerga qo'ygandim? Mana buni qidiryapsan. Jin ursin, opa. Nima haqqingiz bor meni shkafimni tiklashga bering. Mumkin emasmi? O'zim ukam bo'lsang. Pulni bering menga. Tashqarida kutib turishibdi. Bering. Qayerdan olding? Meniki emas. Tashqaridagi bolalarniki. Bering. Aldama. Nega yolg'on gapiryapsan? Bu kompaniya hisob raqamidan ketgan pullar. O'sha kuni menga tuhmat qilib, o'zingni jinnilikka solib chiqib ketding-a? Bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Ko'p gapirmang. Bering. Insof yo'q o'g'ri ekansan. Dadam bilan onamni shuncha yugurganlari xayf senga. Ha, sen bilan ko'rishimiz kerak. Ofisga kela olasanmi? Yo'q, bora olmayman. Nima qilasan shu uga yopingni? Senga kun bermasa. Bujon? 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 Meni qo'rqitmang, iltimos, turing. Sizga nima bo'ldi? Ko'zingizni oching, bujon. Kattaroq uyga o'tarmiz balki. Katta xonangnikini olamanmi, katta uyni? Hey. O'lmabsan-da? Hey, yur Samira. Gaplashib olishimiz kerak. Qo'yvor dedim. Aralashma hayotimga.